Salom, do'stlar. Mana men uyimni oldidaman, daraxtlarga qaranglar. Voy. Uyi? Ana Kim boshliq bu? kelyapti. Ana boshliq kelyapti. Ichi Kim bor bu? ekan. Qoch, qochinglar. Bu kim bo'ldi? Hey, hey, hey. Menga tegdi, urmang. Iltimos, iltimos, urmang. Hey, hey. Ko'cha aka, bunga qarang. Meni urmoqchi bu. Qochinglar. Fayzimizni bersin akalar. Loyni qaranglar, voy voy bular. Boy meni urmasin. Ey, bu gadoy. Mana ikkalangni tezda Bo'ldi, bo'ldi. kesib tashla. Menikiga ham bor. Ekib Mana. qo'y keyin. Mana olyapman. Meni urmang, mana iltimos. Bu kitobmi? Ona tili? Gadoy, mana kitobim qolib ketdi. Rahmat. Kechgacha urib o'ldirman seni. Fayzimizni bersin ha. Maktabga ham borib kelaychi, maktabda nima ishlar? Hali boraylikchi. Qurilibdi bu yerlar. Yerga do'stlar, Salom obuna deb alaykum. like bosib qo'yamiz. Assalomu alaykum, nima gap? Direktor bu yerda bu tergovchi kelmadimi? Tergovchi menimcha uyida bo'lsa kerak. Ha. Qorovul, senchi ko'rmadingmi? U yurgandir-da ishlarni qilib. Ha, o'qituvchilardan so'ray. Tuxum. Bittasi nima yaxshi bo'lmasa kerak, ha? Bo'ldi, mana hozir. Ustoz, Tergovchi tog'a, tuxumingizni ko'rmadingizmi? oling. Boya maktabga kelib Saskazim. ketgan edi, lekin hozir bilmayman. Ha, bo'ldi. Pastlardan so'raylikchi. Yo'qol. Gadayman, seni o'ldiraman. Menimcha biza gadaydan so'rasak bo'ladi. Gadoy oldiga boraylikchi. Gadoy! Labay boshliq. Labay boshliq. Abingizga muntazirman. Tergovchini ko'rmadingmi? Ana orqangizda. Ha, tergovchi bu yoqqa kel. Fayzimizni bersin ha. Biz olmaymiz. Tergovchi bu yoqqa kel. Sen itlarimni o'ldirding. Bus! Bus! Gadoy shuni ham o'ldir. Mana. Qarang. Ay, Itlar menga hujum qilyapti. Shularni yo'q qilinglar. Ay.